Hozir Vanta aeroportiga Helsinkiga yetib keldim. Yuklarni topshirishda o'zingiz topshirishingiz mumkin ekan. Mana bunaqa self check-in nimalar qilib qo'ygan platformalar. Demak, bunga kelib mana touch screen, demak quyidagi narsalarni olmasligingiz kerak, olishingiz kerak. Misol uchun pasport yoki ticket number kiritsa, mana demak menda pasport hozir. Demak, mana pasportni qo'ysa, bu yoqda demak pasportni qo'ygandan keyin degi oyna chiqadi. Demak 14:35 demak mana boarding pass chiqarib oldim. Boarding pass print bag tags. Mana bu yukka ham o'zi print qilib chiqarib berar ekan. Demak print qilib chiqarib olgandan keyin yopishtirib olib, o'zingiz avtomatik o'sha nimadan borib skaner qilib yukni qo'yib qo'yasiz, o'zi avtomatik o'tkazib yuboradi. Faqat xato qilish kerak emas. Yukingiz kerakli joyga boradi shunaqa. Mana hozir skan qilishyapti. Continue. O'sha yerda ham massasi ham belgilanadi. Shunaqa qilib topshirib oladi. Vanta aeroportidagi yana bitta pozitiv tarafi, ijobiy taraf, hamma narsa avtomatlashtirib qo'yilgan. Mana hamma hujjatlarni o'zingiz check-in qilib, tekshirib, faqatgina mana security controldan 10 minutga qolmasdan o'tib olish mumkin. Jarayon juda tez.